Kimdir жалоба qilib boryapti. Traktor nariroq haydabdi. Yerdagi uloqlarimiz, bir kir mashina ustida 200 ming sariq ulog'imiz chopilyapti. Yonida qora ulog'imiz chopilyapti. Bir gilam 300 ming. Kir mashinka qaysi biri ekan? Mana Ha, u bo'lishi kerak. Yaqinda mana shu maydonda chiroyli ko'pkari qilib bergan Boymurodov Nurali akamiz, Beshkapadan Boymurodov Nurali akamizni nomidan xazinamizga 500 ming solim keldi. Nurali aka, biringizga ming bersin, Alloh mana shunday to'ylarni davom etsin. Rahmat. Ya bu meros sifati shukronasi bu. Bulutga yomon qo'li tushdi. Mingdan. Rustam Bahri Usta Bahri bobomizni o'g'illari, rahmatli Usta Bahri bobomizni o'g'illari, Hamza akamizni oti. Kim minib yurgan bo'lsa, bu yoqdan kelsin, solim ajratilgan to'ydan. Hamza akamizni otini bu yoqqa olib kelinglar. Aka, o'zingiz minib keling bu yoqqa. G'ayrat qilasan, ey, baraka topgir polvonlar. Mahkam bo'l, solimlar qolib ketmasin. Mana Sardorjonni jo'ralari 92-yillar nomidan 3 ta muzlatgich, ustiga 500 dollar solim kelgan. Xayrullo hoji boboni sinfdosh jo'ralari nomidan 500 dollar kelgan. Furqat polvonni nomidan bir sarka usti 100 dollar kelgan. Qochvon Xoliq hoji boboni nomidan 100 dollar. Qochvon Norqul hoji boboni nomidan 100 dollar. Hoji Murodov Sidiq akamizni, rahmatli Sidiq akamizni o'g'illarining nomidan 100 dollar kelgan. Kuyovlari Lochin domlalari nomidan 500 dollar. Usta Abdulhaq jiyanni nomidan 100 dollar. Usta Ahad nomidan 100 dollar. Hayda, mahkamlaysan hayda. Hayda Burqat polvon. Muxbirlar. Hay, tashla, tashla, tashla. Tashla, voy tashla, tashla. Halo. Furqat polvon degan buni. Beshkapadan Furqat polvon bir kir mashina ustiga 200 ming halollab keldi. Beshkapadan Xurram polvon gilam 300 ming halollab keldi. Beshkapadan Xurram polvon Zokir hoji boboni Apollon laqabli oti bilan bir gilam ustiga 300 ming halollab keldi. Beshkapadan Furqat polvon Mo'minlar rais boboni oti bilan bir kir mashina ustiga 200 ming halollab keldi. Halollaringizni polvonlar. Baraka topinglar. Ulkayam qishloq. Quloqlar zo'r. Yo'q. Ey, gaz hammasi shunday. Boradigan uloqlar sariq uloqni.